ustoz ayolim bilan tortishib qoldik o'zimni boshqara olmay uydagi buyumlarni sindirib ayolimga qattiq shikast yetkazibman va unga taloqsan debman bu uchinchi taloq edi bu haqida ilmli birodarlardan so'radim ular agar ig'loq holatida taloq bergan bo'lsangiz taloq tushmaydi buyog'i siz bilan allohning o'rtasidagi gap chindan ig'loq holatida bo'lganingizga ko'zingiz yetsa yashang deyishdi janjalga guvoh bo'lgan boshqa inson ham men <mian> haqimda o'zini bilmay qoldi debdi o'zim ham ishonch bilan ig'loq holatida edim deb bilyapman hozir birga yashayapmiz bu joizmi bismillah alhamdulillah vasalatu vassalam ala rasululloh agar holat siz aytganchalik bo'lsa narsalarni sindirgan bo'lsangiz va o'ziz o'zizni ushlalmaydigan holatga borgan bo'lsangiz bu haqiqatda ig'loq degani ig'loq degani nima degani inson ixtiyorini yo'qotib qo'yishi degani ba'zilar ixloqni tushunadiki inson nima qilganini bilmay qolish deydi unaqa emas ya'ni inson qilganini eslaydi bilib turishi mumkin lekin ixtiyor bo'lmasdan shu achchig'ida inson masalan bir narsani olib o'sha qimmatbaho narsani olib urib sindiryaptimi demak bunda ixtiyor ketib qolgan degani agar ixtiyori bo'lib tursa odam bunday otmoqchi bo'ladi qimmat narsa shu joyga qo'yadi boshqa narsani otmoqchi bo'ladi u ham qimmat uni ham joyiga qo'yadi kallasini devorga urmoqchi bo'lsa kalla yorilishini o'ylab bir yumshoqqina narsani qo'yib o'shanga diq diq qit kirib ikki marta kallasini urib qo'ysa demak igloq emas bu kalla joyida degani u ig'loq degani qo'li bilan shishaga ursa qo'li kesilib ketyapti qimmat narsani olib urib sindiryapti baqir chaqir qilib umuman o'zini nimasini boshqaruvini yo'qotgan mana bu 'igloq payti bunaqa holatlarda taloq tushmaydi chunki hadisda kelgan la taloqa fil iqloq paytida taloq tushmaydi iqloq degani mana shu inson g'azabda o'zini ixtiyorini beixtiyor bo'lib qolishi ixtiyorini yo'qotib qo'yishi degani agar bu darajada bo'lgan bo'lsa sizni aytgan talog'ingiz tushmagan bo'ladi va yashashingiz to'g'ri bo'ladi allohu alam